Bekzod aka, remont nima deyapti aka? Ya qadirdonim, bu remontga gap bo'lishi mumkin emas. Buni qarang, yaltirashini qarang, polirovkalarini qarang. Bu travetinimizni qadirdonim 25 yil garantiyasi bor ekan. Yo'q-a? Undan tashqari 5 yil servis xizmati ham bor ekan. Bunaqasi hali O'zbekistonda bo'lmagan qadirdonim. Hayr, lekin buni xalqqa ma'lumotini berish kerak, tavsiya qilish kerak buni. Gapingiz zo'r, o'zi ham. Endi Murodjon, yana bir narsada, yiliga devorda oxlash, paklovka olib kelib, rang ber degan narsalar bo'lmas ekan, bitta remont qilasiz 25 yil garantiyasi bor ekan. 25 yil garantiyasi bo'lmasa bir xalqqa nima dedi? Ma'lumotini beraga, xalq bir mazaxsin shuni remontlarni qilib. Gap yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda ya'ni 2024 yilda travertin shuva qanchadan bo'lyapti? Shuni yoritib berganimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahriga kelganmiz. Qadrli obunachi, mana buni ko'rib turibsizlar, mana obyektda ko'rsatib qo'yasiz. Shunaqangi obyektlardan zerikkanlar bo'lsa, mana bitta remont qilgizdirasizlar. Xudo xolosa 25 yil garantiyasi, 5 yil servis xizmati ham bor ekan. Hozir ustakalarimizda narx navosini yoritib beramiz. Xizmatlari qayergacha? Shularni narxini yoritib bergani boshladik. Hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar, burchakchaga devorni moslashib, bu tomon patologni ham moslashib yuboribdi. Shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, mana ustakamiz. Assalomu alaykum. Chiroyli qilib ma'lumot olasiz. Assalomu alaykum. Ustaga yordamchingizlar. Rahmat, Xudoga shukr. Qo'llaring dard ko'rmasin. Xonadon juda ham chiroyli chiqdi. Rahmat aka. Xudo xolosa, o'sha aytib o'tganimizda 25 yil garantiyasi bor ekan. 25 yil garantiyamiz bor ekan. Garantiyalar bor. Ha, bo'lmasa narx navosini yoritib boshlaveramiz. Albatta. Aka, bu yerda Qo'qonda Moviy degan zavoddan foydalanib, travetin foydalanib qilyapmiz. 2 sloyli varianti bu. 2 sloyli varianti. Aha. 1 sloy travetin tagiga tortganmiz, 2-chi sloyni sepganmiz, keyin ustidan 2 sloy chaqlab, 2 sloy laklaganmiz. Bilesizlarmi, e'tibor bersizlarmi? O'shani hisobiga bilesiz, vabshe zo'r, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, ko'rib tursa, bilesizki, o'sha 2 marta 2 sloy travetin, 2 sloy chaqlangan, ustidan yana 2 sloy lakni ham berishgan. Buni bemalol o'sha karcher parchada yuvsa ham bo'laveradi, aka. Suvga, issiqqa, muzga, aka, hammasiga chidamli. Bemalol yuvib foydalanib, kirib bo'lsa, yuvib foydalanaveradi. Karcher napor ko'taradi. Ha-ha. Uyib ketmaydi, boshqa bo'lmaydi. Uyib ketmaydi. Bunimiz qanaqa nima deyiladi, nomi? Aka, bu uz taydagisi seri gruntovka berganmiz, seri trevetindan tortib turib, birinchisi, ikkinchi sloyga 00 degani tortib qilganmiz. Ha-ha. Ustidan ikki sloy jemchug lak berganmiz. Ha, jemchug lak. Shuning uchun salqinda boshqacha ko'rinadi, quyosh chiqib tovlanadi. Tushunarli. Sizlarda abrazeslar xohlagan rangidan tayyorlab beriladi. 35 xil rangi bor. 35 xil rangi bor. Xohlagan uyiga tushadigan qilib dizaynni kelamiz, o'lchaymiz. Maqsadlarimizni beramiz, qo'limizdan kelgancha, qayerda nima qilamiz, qayerga sokulga moslab ber desa, sokulga moslab beramiz, hammasini uyg'unlashtirib ber desa, uyg'unlashtirib beramiz. Bu yerda ham akamiz aytgan, uka, tunika fonga sokulga moslab fason chiqarib ber deganda, shu fasonni maqsadlashib shuni qilib berganmiz. Ha-ha, uydagisi nima desa, xuddi shunaqa tayyorlab beriladi ekan-da uyda. Xolosa dizayn proyekti, yangi solayotgan uchastkalar bo'lsa, dizayn proyekt bersa, proyekt orqali ham ishlaveramiz, chet yozlarini o'qib, joy-joyiga, millimetrni millimetrga qo'yib chiqarib beramiz. Xohlasa yo'q, uka, dizaynni o'zing ideyani qilib berdigan bo'lsa, ideyalarni ham qilib, aka, ko'rsatib beramiz. Ko'rsatib beriladi. Xo'sh, bunimiz nima deydi, oddiy palasa deyiladi. Bu bir palasa, 2 sloyli variant trevet. 2 sloyli variant. Ha-ha. Bundan tashqari o'sha 3D palasa, g'ishli variant, 3D g'ish, shunaqa fasonlar ham qiziq yo'q, aka, bizga nima proyektda nima bo'lsa, o'zi ideyasi nima bo'ladigan bo'lsa, hammasini qilib beraveradi. G'ish deydimi, palasa, marmarino, italiano, leonardo deganlari bor hozir. Xolosa живой образец chiqarib beramiz uchastkasiga borib, xolosa bizda tayyor variantlari bor. Xolosa qilingan ishlarni ko'rsata olamiz. Masalan, xudo xolosa, aka, har bitta viloyatda qilgan ishimiz bor, живой ko'raman desa, adreslarni beramiz, borib ko'rib kelsa bo'ladi. Tushunarli. Xo'sh, ustaga keyin mana bu nima deyiladi, bu puka eloqa, karniz deyiladi, adashmasam? Tiyaga. Tiyaga deyiladi. Bu tiyagalar qanaqa bo'ladi, yopishtirishlari? Aka, pukedan foydalanib qilganmiz. Ha-ha. Tiyagalarini pukedan qo'yilgan. O'zi gipsdan ham ishlaymiz, pukedan ham ishlaymiz. Pukedan prosta bez shov chiqadi, ulanmaydi. Buni yopishtirishlari, aka, mana eshitdingizda kvadratdan chiqmaydi, minus bo'lmaydi. Mana pokegini olib kelamiz, ustanovka material chekirib ketadi. Ha, hamma yo'q ichida. Bir kvadrat qanchadan bo'ladi o'shanda? 80 ming so'mdan varianti bor, 120 ming so'm. Bu variant qilgan variantimiz 80 ming, 100 ming, 120 ming, 140 ming, to'rt xil yo'nalish ishlaymiz. To'rt xil yo'nalishda. Ular, aka, materialga qarab turib narxlarimiz o'zgaradi. Masalan, 80 ming variantimiz Anjon travetingda bo'ladi, Azalo travetingda, polirovka bo'lmaydi. 80 ming so'mdan beriladi. 100 ming so'm varianti bor, shu fason shu travertin bo'ladi, Qo'qonda Moviyda travertin, prosta 2 sloyli variant emas, 1 sloyli variant bo'ladi. Tayiga suyuq gruntovka beriladi. Bu yerda 2 sloy variant qilganmiz, 120 ming so'mdan qilganmiz. Keyin Toshkent Turkiya Samyesi Silikol degan travertin bor, uni 140 mingdan qilyapmiz. 140 ming so'm. Значит, 80 ming so'mdan 140 ming so'mgacha. 80 mingdan 140. Hamma yo'g'i materiali, nima deydi, mehnati ham o'shancha kirib ketadi. Uydagisidan faqat uzoqroqda bo'lsa yotoq joyi beradi, oziq-ovqatini beradi bo'ldi. Lensasigacha, miqi, gugichopisigacha o'zimiz olamiz. Ye, gap yo'q, zo'r. Oxirida bitta pul sana bersa, ana yugur-yugurga yugurmaydi. Hamma yo'q bo'lsa komplekt kelasizlar ham. Bu shunaqa tayyorlab berasizlar, shundaymi?
gap yo'q. Zo'r hurmatli olimlar, ko'rib turibsizlar, ushbu xonadan juda ham chiroyli ichkarilarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Chiroyli chiqdi. Shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, xizmatlar qayergacha aka endi? Abiyomiga qarab aka, respublika bo'ylab. Respublika bo'ylab abiyomga qarab borilaveradi. Gap yo'q, zo'r. Keyin masalan, sizlarda faqat travertin nimami yo mana burchatka sokol nima? Sizki aka fasad patkluch? Patkluch, aha. Burchatkadan boshlaymiz. Burchatkani qilamiz. Sokollarni qilib berishimiz mumkin. Tuniga fonlarni qilib beramiz. O'zi odatda uydagilarni chaqirganda aytishyapti, nimani qilsa bo'ladi? Birinchi tuniga fonmi, sokolmi yoki burchatkami? Hamma yo'l xohlagan narsasini qilsa bo'ladi. Faqat masalan tuniga fonni qilgizib oladigan bo'lsa, travertin akkuratni ishlash kerak. Ha. Masalan travertin bo'lib qoladigan bo'lsa, tuniga fonni akkuratni ishlash kerak. Sokolni ham shu narsa. Akkuratni ishlansa bo'ldi. Xohlasa, agar bizda bitta imkoniyat bor ekan, oldinlar masalan travertin tuniga fonni solasiz 15 kun kutasiz. Travertin solasiz 15 kun, 2 oyda qilinadigan ishni, aslida 20 kunda bitirib berib keta olamiz. Nimaga? Ko'cha tomoniga solib qo'yamiz tuniga fonchini, ichkariga travertin chini solib qo'yamiz. Tuniga fonni bitirib chiqsa, almashib kombinatsiya qilib, konvey holatda ishlanaveradi aka, ishingiz tezroq bitadi. Siz ko'p usta bahmaysiz. Ko'p uydagilar bezovta bo'lmaydi aka. Shunda 15 kun 20 kunda egasiga topshirib qo'yib ketamiz. Sizlar o'sha komplekt brigada bilan kelsalangan, burchatga sokol, devor, hamma yo'q bitirib chiqaverasiz. Tuniga fonlargacha hamma yo'q bitirib chiqaverasiz. Oxirida bitta pul sanasa bo'ldi. Bo'ldi. Gap yo'q. Hurmatli olimlar, shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bunaqa mangal pangallar ham qilasizlarmi? Buni endi aka biz qilmaymiz. Buni akalarimiz qilgan ekan. Hozir brigadalar bormi bunga ham? Tani top bizda yo'q bo'lyapti desa, o'zimiz akalarimiz bor, maslahat berib, nomerni beramiz. Gap yo'q. Boriqi berishaveradi aka. Zo'r. Ustaga mana shu feyzli xonadonga общий necha kvadrat travertin ish qildilar? 400 kvadrat travertin ish qildi aka. 400 kvadrat 48 million so'mga bo'ldi. 48 million so'm o'sha aytganimiz hamma yo'q ichida. Hamma yo'q ichida. 400 kvadrat 48 million so'mga bityapti mana shu holatga. Keyin ustaga masalan mana burchatkani oladigan bo'lsak, ha, bunimiz nima deb nomlanadi? Bu sulton aka. Sulton deb nomlanadi. Buni ham bosib beraverasizlar. Buni ham xizmatimiz bor, burchatka masalan. Qanchaga bitadi masalan 1 kvadrati? 1 kvadrat aka, material ichida bo'lsa, o'zimiz hamma miqigacha, sementiga, shebenigacha hammasini o'zimiz olib keladigan bo'lsak, 100 ming so'mdan boshlanadi, 200 ming so'mgacha bitadi. Ha, fasoniga qarab turib, joyiga qarab turib, zasifikatsiyaga qarab, joylarga qarab, keyin materialiga qarab, masalan, bu yerda hozir kubikning o'rniga granitdan kesib qo'yilgan, metal granitdan. Bunaqa variantda juda qimmatlaydi. O'ziniki bo'ladigan bo'lsa, arzonroq tushadi. Arzonroq bo'ladi. Значит, 100 ming so'mdan 200 ming so'mgacha. 100 ming so'mgacha, 200 ming so'mgacha. Joyiga qarab turib, qadrlovmasi. Endi mana bu kafillarimiz shu ustaga. Sokollarimiz aka holatiga qarab, uni sokoldan viber, travertindan ham ko'proq viber. 300 ming so'mdan boshlanadi xizmatimiz. Material ichida, 2,5 million so'mgacha kvadrat metri. O'zi oberamiz deydigan bo'lsa 70 ming so'mdan boshlanadi aka, xizmatimiz uni dizayniga qarab, oberadigan materialiga qarab, faskasiga qarab kelishaveradi. Kelishaveradi. Значит, kafel deydimi, Iron kafelmi, marmar, granitmi farqi yo'q-a? Farqi yo'q. Xolaganni yopishtirib berilaveradi. Shuna tunika fonlarchi ustaga? Tunika fonlarimiz aka list qalin yuqqaligiga qarab, unda ham shu samarezi, miqi, lesasi hamma yo'q ichida, dastavkalar ichida bo'lib 130 mingdan boshlanadi, 150 ming so'mgacha beriladi. Ha, kvadratiga pul to'lasa bo'ldi. List qalin yuqqaligiga qarab ishlatilgan ash kvadratga beradi bo'ldi. Bo'ldi. Ha, ortiqchasi samarezobga, lesobga deyilmaydi, faqat o'sha bitta obyektga beriladi. Ovoragarchilik yo'q aka, bizda xudo xolasa hamma narsamizni kak bo'lib o'zimiz yetkazib beramiz. Yetkazib beruvchimiz oddelni bizda, ish boshqaruvchimiz oddelni. Uydagasi yugurish, oldinlari uydagasi yugurardi, ash yugurmasin deb turib biz mana shunaqa firma ochib qo'yganmiz. Ha-ha. Hech narsaga ora qilmaymiz. Shu pulni bersa bo'ldi. Pulni bersa bo'ldi. Keyin sizlarda adashmasam firma deb eshitdim sizlarda. Masalan, bog'chalar, tashkilotlar, shunaqalar ham aloqaga chiqsa, peritsleniya ham ishlanaveradimi? Peritsleniya, naqd pul, hamma tomonlama ishlayveramiz. Kelishilgan holatda unisini qizig'i yo'q. Qizig'i yo'q. Kreditga qilmaymiz, xolos. Tushunarli. Hurmatli olimlar, qo'ldan kelgancha yoritib berdik ustakamizdan. Qanaqadir savollaring bo'lsa, ekranda nomerlari turibdi, aloqaga chiqib, yana ham to'liqroq ma'lumot olishlari mumkin. Xudo xolosa 24 soat onlayn aloqaga chiqilaveradi. Gap yo'q. O'sha ustakalarimiz mehnatini nima deydi? Qadrlar, bitta like bosib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lib qolamiz. Juda ham chiroyli chiqdi. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Tamam.